Mana shunaqa zo'r atmosferada o'tiramiz. Mana hozir ayoqda seriozli tema ketyapti, o'sha qarayapmiz. Nima deysiz o'zingiz ikki og'iz? Mayda masaladan olinish. Baxtimizga sog' bo'ling, ligilar bilan baxtli bo'linglar deysiz. Shu muhim. Ligilar pastalar mabodo. Sadoshga masalan juda yaxshi ko'raman. Men Sensiz serialning 3-fasliga minnatdorchiligimni bildiraman. Ushbu serial Sandaga singilni menga berdi. Umring uzoq bo'lsin, taning sog' bo'lsin. Bu so'zlar tug'ilgan kunda hamma yaxshi so'zlar gapiradi, lekin men seni sidqi dildan yaxshi ko'raman. Sen mana sadoqatli singlimsan. Yana bir bor chiqqan kuning bilan tabriklayman. Endi minuslari juda qo'polsan. Urushib berasan, baqirib berasan, urib qolasan. Nuqul kech qolasan, syomkada kiyimlaring almashib qoladi, seni kiyimlaringni soatlab kutamiz. Mana minuslaring shu seni. Juda ham kuttirib qon qilasan. Sen juda yaxshi ko'raman, sog' bo'ling. Sadosh opam, tug'ilgan kuningiz bilan sizni juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Eng yaxshi ko'rgan gapim mana Gaziyeva deb chaqirasiz. Обожаю. Baxtli bo'ling. Avvalambor assalomu alaykum. Sadoqat, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Umring uzoq, rizqing butun bo'lsin, bolalaringning baxtiga sog' salomat bo'lgin, ota-onangning baxtiga sog' salomat bo'lsin, ular ham sen baxtiga sog' salomat bo'lsin. Tabriklayman. O'rtoqjonim, baxtli bo'lgan, bunaqa pullarni ko'pini ko'rgan, hamisha birga bo'lib, mashaq qilgan pullarni maza qilib, o'ynab kulaylik. Hammaga assalomu alaykum. Bugun Sadoqat opamning tug'ilgan kunlari. Bular haqida rosa ko'p gaplarim, lekin qisqa qilishga harakat qilaman. Opa, sizni yaxshi ko'raman. Mujistvенно, Sadoq opam juda ham mujistvенно и верно. Sadoqat opa, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Doim bilgan narsalaringizni har doim o'rgatib kelgansiz opa. Umringiz uzoq bo'lsin. Tabriklayman. Sadoq opam bitta gapiradi, bitta qiladi. Mujik Sadoq opam, mujik. Sadoq opa juda ham samimiy. Birinchi ko'rganimda ham juda ham samimiy bo'lgan, o'shaning uchun yoqqan. Muomalasiga gap yo'q, ijodiga omad tilayman. Hamisha mana shunaqa yaqinlar davrasida o'ynab, kulib, keyingi yil ham birga o'tkazaylik. Avvalambor chaqaloqni bugungi kuni bilan tabriklayman. Ilohim umri uzoq bo'lsin, har doim shunaqa sho'x-shodon bo'lib, nima deydi, ko'ngli ochuvlikda davom etsin. Har doim shunaqa do'stligimiz yo'qolmasin, gruppamizda ahilligimiz yo'qolmasin. Tabriklayman Sadoq, umring uzoq bo'lsin. Sadoni tabriklayman. Umri uzoq bo'lsin, qo'cha bilan baxtli bo'lsin, uzoq umr ko'rsin, pullarini rohatini ko'rsin. Mujik qiz yaxshi ma'noda tabriklayman. Sadoqat xarakteri sadoqatli bo'ldi. Sadoqga tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Oilangiz baxtiga har doim bor bo'ling. Bugun Sadoq tug'ilgan kunidami? Sadoq taniganimga почти 4 yil bo'lyapti-kan. Tabriklayman. Hamisha shunaqa go'zal bo'lib yursin, oilasini baxtiga, farzandlarining baxtiga sog' bo'lsa, ijodda bundan-da yuqori martabalarga erishsin. Sog' bo'ling hamisha. Sadoq opa, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Gap bo'lish uchun emas. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. 1000 yoshga kirganingizda ham mana shunaqa nishonlashni nasib etsin. Sog' bo'ling opa. Sadoq opam haqida ta'riflashga вообще til ojiz, chunki juda ham yaxshi ko'raman. Opam juda ham mujik, mehribon, har doim singlim deb nima kerak bo'lsa, любой joyda, любой chatiga har doim turib berganlar. Sadoq opa, sizni yaxshi ko'raman.